Assalomu alaykum, Mebel Obzor kanalining qadrli obunachilari. Hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimizni boshlaymiz. Oshxona mebel buyurtmasi bo'yicha navbatdagi manzilimizga yetib kelganmiz. Farg'ona viloyati Qo'qon shahriga obunachimiz uyiga kelganmiz. 10-12 kun oldin kelib, razmerlarni o'lchab, chizmalarini chiqarib ketuvdik. Mana bugunga nasib qilgan ekan, xudo xolisa, olib kelib ustanovkalarini qilib, tayyor holatida videoni boshladik. Video davomida ustanovka jarayonidan ham videolar qilib qo'yganman. Uni ham ko'rasizlar. Mebeldan oldingi holati do postli qilib video qilib berganman. Video davomida hammasini ko'rib tushunib olasizlar. Xo'p, bu obunachimiz Shohrubek bizning ishlarimizni shu YouTube'dan ko'rib, kanalimizni a'zosi ekan. Hamma ishlarimizni ko'rib, yoqtirib bizni kuzatib borar ekan. Zakaz qiluvdi, chaqiruvdi, kelib o'lchab, mana xudo xolisa ishlarini chiroyli qilib bitkizib berdik. Kimga shunaqangi xizmatlarimiz qiziqarli bo'lsa, kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Telegram, TikTok, Instagram, YouTube platformalarida kanallarimizni kuzatib borishingiz mumkin. Qani bo'lmasa videoga ketdik. Qadrli obunachilar, mebel ustanovka bo'lishidan oldingi holatini bitta ko'rib qo'ysanglar, albatta do'postlik qilib mebeldan mebelimiz ustanovka bo'lgandan keyingi holati, bitgan holatini ham video davomida montajda ulavoraman. Bu ko'rib turganingizlar, hozir mebel ustanovka bo'lyapti mana. Endi tagi bilan kafelini qo'ydik. Hali bu yerga kir mashina qo'yiladigan joylari bor, xalidinlik qo'yiladigan joylari bor. 2-chi etaj, 3-chi etajlari ham bor. High-tech stilda qilingan, moyka, gaz, duxovka qo'yiladigan joy, hammasi qilingan. Video davomida obzorini to'liq qilib beramiz. Materiallari qanaqa, narxlari necha pul bo'ldi. Bu adresimiz Qo'qonga. Uni ham batafsil tushuntiramiz. Video davomida ko'rib olasizlar. Xo'p, assalomu alaykum yana bir bora qadrli obunachilar. Mebelimizni obzorini boshlaymiz. Xo'p, birinchi bo'lib razmeri haqida boshlaymiz. Razmer haqida ma'lumot beramiz. Qaranglar, shu devordan bu chekkagacha, devordan devorgacha 370 joyga balandligini 260 qilib yasab berdik. Balandligi odatdagidan ko'ra 10 sm balandroq, sababi patologiyaga yana ham ozgina yopishishini xohladi. Shuning uchun 260 ga chiqarib berdi. Odatda 250 bo'lardi. Va bu high-tech stildagi mebelimiz balandligi 370 ga 260 razmeri high-tech fasonda yasaldi. Ko'rib turganingizdek, ranglarni o'zi tanlab berdi. O'rtasiga koreshnevi rangni ishlatilgan, eng tepasiga, eng pastiga qora matvi rangda ishlatilgan, polnisi akril materialda qilingan, o'rtasiga koreshnevi akrillar ham orqa oldi bir xil bo'ladi. Xitoyda Fantini Pellani akrillari bo'ladi. Keyin stalishnistani qalin varianti ishlatilgan, orqasiga kafellari mebelga yopishgan holatda keldi. Osha-mosha roliklari, zapchas masalasi ham polni vakuumli davochida ishlab berganmiz. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, eng yaxshi variantida qilib berilgan, arzoni yoki o'rtachasi bo'lmagan, eng yaxshi variantida qilib berilgan. Xo'p, joylashuv tartibi haqida bir chekkadan ketaveramiz. Aziz obunachilar, muykani devordan ozgina qochirganmiz suv chachiramasligi uchun. Xo'p, muykani yonidagi razmer 30 sm doska, рабочий стол. Muykasini ko'rishingiz mumkin. Katta, ichi chuqur muykalardan qo'yib berganmiz. Muykasini mebelning ichida dagvor qilingan. Xo'p, tepasida tarelka teradigan sushilkalar qilingan. I bitta dopalnitelniy polka ham qo'shib berganmiz bo'yi balandligi uchun. Xo'p, bu ikkitasining ichida polka bo'lgan, mana ko'rishingiz mumkin. Polka. I keyin videoda boshida aytib qo'yay, polnisi qirg'oqlari mana har birta qirg'og'i, har birta detal germanskiy stanoydan o'tkazib chiqilgan, ko'chmaydi, suv tesi ichiga o'tkazmaydigan holatga keltirilgan. Bu eng yaxshi deganda shular ham ichiga kirib ketadi. Qimmat ruchka, yaxshi ruchkalardan qo'yilgan. Ruchkalarimiz ham to'rburchak, to'rburchak high-tech stilga mos qilib qilingan. Xo'p, muykadan keyin yana yarim metrcha рабочий стол,
ilk yegin gazli plitani ko'rishingiz mumkin. Gazli plitan tagida bo'sh turgan joyga duxovka qo'yadigan joy qilindi. Kirmoshinaning ustida rabochiy stol, vitishkalarni ham ko'rishingiz mumkin. Polnostik mebelga qotirib qo'ydik. Santexnik, lekin endi kirib ulaydi. Hali turbalari ulangani yo'q. Kirmoshinaning tepasidagi ikkita eshigi ichida polka qilingan. Va keyin xalidenligini ham obshiyasini mana ko'rishingiz mumkin. Chekadan zazorlarni qoldirib, ustilariga mebellar o'tkazib, obshiy ko'rinishini ham go'zal holatda qilingan. Eng tepasidagi mebellarimiz ham ich chuqur 55 cm chuqurligi, polning oshishi idish tovalarini sovarsa bo'laveradigan joydan unumli foydalanish desa ham bo'laveradi. 3 etajli bo'ldi. Xo'p, pastda duxovkaning tagida qo'shimcha idish tovalarini soladigan joy qilingan. G'aladon rolilari mana davuchi roli o'z tortadi mana. Mana. Hammasi ishlayapti. Osha-mosha mo'ykani tagi betga katta musur paqirlarni ham qo'yib olsa bo'laveradi. Xo'p, mana. Bu kichkina joyi. Ikkagin bu yerda xonada bunaqa narsasi bor ekan, ko'rib tursizlar mana. Shunaqangi holatlarni ham ustanovka jarayonida, o'lchash jarayonida dizaynlardan chiroyli qilib chiqarib ketilgan e'tibor bersinglar. Xo'p. Yana nima ma'lumot? Akril hamma yo'g'i aytildi. Endi buni Andijondan Qo'qonga olib kelib ustanovka qildik. Bugun ertalab sahar 4 da yo'lga chiqqanmiz, 6 ga yetib keldik. Mana 9 gacha ustanovkasini qilib tugatdik, xudo xolasa. Endi bu mebelimizni narx masalasiga keladigan bo'lsak, 1 metri 3 million 100 ming so'mdan dogovor qilingan. O'zi 2 million 800 mingdan qilyapti. Stalishinstani qalin variantini qo'yib berishimizni xohlagani uchun razistasi qo'shilgan. Shu turishi qalin stalishinsta kafeli 2-chi etaj, 3-chi etaj 1 metri 3 million 100 ming so'mdan dogovor qilingan. Qo'shimcha narsalari metrdan tashqari muyka, simisitil, sushilkasi biz qo'shimcha qilib olib kelib qo'yib berdik. Gazli plita bilan Viteshkani o'zi Turkiyadan jo'natgan ekan, tayyor bor deydi. Shu narsalarni ham ustanovka jarayonida qo'yib ketdik. Albatta, bu narsalarni o'lchagani kelganda o'lchovlarini olib, shunga moslab mebelni yasaganmiz. Xo'p. Aziz obunachilar, 1 metr 3 million 100 mingdan endi obshiy jami narxiga keladigan bo'lsak, 11 million 500 ming so'm dollarda aytadigan bo'lsak, 1000 dollarga shu turishi yasab olib kelib, ustanovkalar bilan qilib berdik. Albatta, buning ichida Andijondan Qo'qonga bir marta kelib o'lchab, dizaynerlik maslahatlarini berib, chizmalarini chiqarib ketish ham bor. Bu narxning ichida i olib kelib, ustanovkalarini qilib, ikkinchi marta kelishi ham bor. Dastlabki ustanovkalari ham xuddi shu narxning ichida qilib berganmiz. Aziz obunachilar, ekranga yozilayotgan nomerlar 5656 akam, 9391 men. Qanaqangi savol-javoblar bo'lsa, murojaatlar bo'lsa, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Telegram yoki WhatsAppdan yozsanglar ham bo'ladi, albatta javob qaytaramiz. YouTube'da, TikTok'da, Instagram, Telegram'da bizni kanallarimizni kuzatib boringlar. Kanalimizga o'tsanglar, yana ham bundan boshqa videolar, polni 2 kunda bir, har kuni bittadan video chiqarib boryapmiz. Ma'lumotlarga boy. Qanaqangi savol-javoblar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. E'tibor uchun hammaga katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.